kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 74 test 63 uch gram rux nitrat nta molekula suv kristal kristalogidrati doimiy massaga qadar qizdirilganda uning massasi 16.2 olti ga qadar kamaydi. N ning qiymatini toping mis ruh nitrat kristal kristalogidrati berilgan Kristal kristalogidratlar bu tarkibida suv saqlaydigan moddalar hisoblanadi demak bir molekula tuzga nechidir molekula suv molekulasi to'g'ri keladigan demak moddaa ke kristallogidrat deyiladi bu yerda qanaqadir butun sonda suvni molekulasini bir molekulasiga nisbatan saqlaydi ho'p oltmish uch gramm berilgan kristallogidrati massasi oltmish uch gram bu yerda suv va tuzni massasi yig'indisi olinishchi bo'lishi kerak birinchi bosqichda kristallogidrat qizdirilgan paytda demak tuz va suvga ajraladi ruh nitrat va suv molekulasiga ajraladi ikkinchi bosqichda demak nitrat tuzlari oson parchalanganligi uchun qizdirilganda ruh nitrat parchalanadi Ruh oksidi va no 2 azot to'rt oksidi va kislorodga Xo'p, bu reaksiyani tenglashtiramiz ikki ikki 4 qo'ysak reaksiya teng bo'ladi endi ushbu reaksiyada hosil bo'lgan ruh oksidi 16.2 oltiyu gramm bo'ladi nima sababdan ruh oksidi chunki aytilyaptiki doimiy massaga qadar qizdirildi mana bu gaz modda o ikki chiqib ketadi Ya suv demak bu holatda qizdirilganda chiqib ketadi va kislorod ham gaz modda bitta modda qoladi bu yerda ruh oksidi faqat Ruh nitratlar parchalanib ruh oksidiga aylanadi va massa o'zgarmay qoladi doimiy massa bu 16.2 oltiyu gramm bu ruh oksidi hisoblanadi ruh oksidini molini hisoblaymiz 1 mol ruh oksidini massasi 81, 65 ruh 16 kislorod ikkalasi 81 bo'ladi 1 molni massasi malyar massa sakson bir, bir, bir taqsim mol bu yerda 0.2 mol ruh oksidi chiqadi 0.2 mol ruh oksidi bo'lsa agar ko'rib turibmiz 2 mol ruh nitratdan 2 mol ruh oksidi hosil bo'lyapti demak 0,2 mol hosil bo'lgan bo'lsa ruh nitrati ham 0,2 mol bo'lishi kerak si geometriyasi bo'yicha reaksiya. demak dastlabki kristallogidratni ichida nol ikki mol ruh nitrat bo'lgan Ruh nitratni malyar massasini hisoblaymiz o'zi uchun alohida suvnikini bilamiz 18. demak 65 besh plyus mana bu nitrat qoldig'i va ko'paytirilgan 2. hammasini qo'shadigan bo'lsak bir yuz sakson to'qqiz chiqadi bir yuz sakson to'qqiz demak bir molini massasi nol ikki molini massasini hisoblaymiz demak bir yuz sakson to'qqiz ko'paytirilgan nol butun ikki bu yerda chiqadi o'ttiz yetti butun sakkiz gramm ikkalasini yig'indisi suv va ruh nitratlarni yig'indisi oltmish uch grammligini bilamiz demak oltmish uch gramm umumiy kristal gidratni massasidan o'ttiz yetti butun sakkiz gram kristal tuzni faqat tuzni massasini ayiramiz qolgan massa suv uchun tegishli bo'ladi yigirma besh butun ikki gramm suv chiqdi demak suvni massasi yigirma besh butun ikki gramm ekan bir molni massasini bilamiz o'n sakkiz va buni o'n sakkizga bo'lamiz shunda bir butun to'rt mol chiqadi bu suvni moli endi kristalogidrat bu bir mol tuzga n mol suv to'g'ri keladigan tarkibida suv saqlaydigan modda mana shu yerda nni topish uchun mol nisbatlarini hisoblashim kerak suvni moli bir butun to'rt chiqdi tuzni moli esa nol ikki demak nol ikkiga bir butun to'rt mol nisbat degani bir molekula tuzga yetti molekula suv to'g'ri keladi degan proportsiya qilsam ham chiqadi yoki bir butun to'rtni nol ikkiga bo'lib qo'ysam ham chiqadi demak bu yerda nni qiymati yettiga teng bo'lishi kerak s javob